أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم محترم برادرلر، برچنگزگه الله نين مرحمت و آفیت بسن. بگنگی صحبتمزد قنده قلسه دعالر تزراخ کچگه کرده، یعنی تأثیر قلده سوالگه برمونچه جواب برشگه حرکت قلمز. کبچلیک اوقیگن دعالرده نتیجه سزلمیتکنن ایتدلر. Buning ikki jihati bor. Ba'zan duo qabul bo'ladi-yu, ijro ta'siri bir oz vaqtdan so'ng bo'ladi. Bu hatto payg'ambarlarda ham bo'lgan. Ikkinchi tomoni, duo qilinmish bo'lgan zotning haqqini o'taganmi yoki yo'qmi bunga bog'liq bo'ladi. Avvalo shuni bilish lozim bo'ladiki, zimmamizdagi Allohning eng buyuk haqqini ado etish. Bu olamda haqlar ko'p. Bolani otadagi haqqi, otaning boladagi haqqi, erning ayoldagi haqqi, hokazolar. Shu jumladan yaratuvchining bandasi ustidagi haqqi. Chunki u bizni bunyod qildi. Eng afzal, ustun maxluq qildi. Hatto farishtalarni ham ta'zim sajdasi qildirdi. Yer yuzidagi maxluqoti ichida eng ustun yashovni berdi. Bizga berilgan ne'matlarni boshqa maxluqot tushida ham ko'rmaydi. Eng go'zal ne'mat bu iymon bo'lib cheksiz hayot bilan ta'minlaydi. U zot kimga o'zini tanitgan bo'lsa, yer va osmonlardagi barcha boylikdan ustun bir boylik bergan aniq. Tuganmas bir cheksiz boylik bergan aniq. Alloh tafakkur qilmaydilarmi, ya'ni fikr qilmaydilarmi deydi. Nimani deysizmi? Avvalo u buyuk zotning san'atini. Qo'limizga ajib bir narsa tushib qolsa, avvalo uni aylantirib ko'rib, san'atkoriga tahsin o'qiymiz. Tasodifan o'z-o'zicha paydo bo'lib qolganini zarracha o'ylab ko'rmaymiz. Bir kishi deydi, "Men hozir qo'limga elektr hisoblagich schyotchikni olib, mana shu suv hisoblagichdan, ya'ni schyotchikdan paydo bo'ldi" desam, kim tasdiqlaydi? Yoki loydan o'z-o'zicha paydo bo'ldi desamchi? Xuddi dahriylar insonni maymundan paydo bo'ldi deganlaridek. Katta budilnik soatdan paydo bo'ldi desamchi? Budilnik qayerdan paydo bo'ldi desangiz, yer jinsidan o'z-o'zicha paydo bo'ldi deyishdan o'zgacharoq qolmaydi. Bunga ishonish mumkinmi? Endi o'ylab ko'ring, insonni miyasi universal schyotchik emasmi? U pulni ham hisoblaydi. Qo'ylarni, podalarni sanaydi, hisoblaydi. Hatto qo'yning dumbasini ham turgan joyida o'lchab aytib beradi. Yoki qora molni qancha go'sht qilishini bir qarashda hisoblab beradi. Buni boshqasidan, boshqasi esa yer jinsidan o'z-o'zicha paydo bo'ldi desa, ishonadiganlarni nima deyish mumkin? Alloh eng buyuk ne'matidan mahrum qilgan, biz ularni ko'zlariga parda tortib qo'yganmiz. Haqiqatlarni hargiz ko'rolmaslar deya o'z kalomida ta'riflagan badbaxtlardan deyish mumkin. Yana boshqa bir o'rinda Alloh nur bermasa, u banda qorong'ilikda qolib ketur deydi. Ana shunday haqni ko'ra olmas darajadagi zulmatlarda qolganlar deyish mumkin. Alloh asrasin bunday xorlikdan. Ular hozir silliq, oppoqqina salomat ko'rinib tursalar, bu dunyo sinovligi hisobiga qo'yib qo'yilganlar. Yaqinda, juda yaqinda xorlikka mahkum ekanlari ma'lum bo'ladi, ya'ni ikkinchi olamda. Allohning banda zimmasidagi eng buyuk haqqi uni tanish, tasdiqlashdir. Berilgan aql bilan buni uddalasa bo'ladi, shuning uchun ham bizga ko'tara oladigan vazifalarnigina berdi. Insonda 6 sezgi bor: ko'rish, eshitish, hidlash, yalab ko'rish, ushlab ko'rish, qalb bilan sezish. Ranglarni, tasvirlarni ko'zdan boshqasi seza olmaydi. Ohang tovushlarni quloqdan boshqasi seza olmaydi. Hidni burundan, ta'mni tildan boshqasi seza olmaydi. Allohni borligini qalb sezadi, ya'ni 6-chi sezgi. Boshqasi bilan iloji yo'q. Ba'zan xonaga kirib, bu yerga falonchi kelib ketgan, ha, o'sha kelgan, undan boshqasi emas deya qalb sezgisi bilan sezib qolamiz. Ba'zan ba'zilarni qiladigan ishini oldindan ham sezib turamiz. Shunchalar mohir sezgi egalari Allohni sezishdan to'silib qolishi hayratli bir ish. Ammo bunga javob Qur'oni Karimda. Kimniki Alloh ko'r qilsa, u ko'rdir.
kuch topa olmas, Alloh asrasin. Qola Abul Hasan Zanjoniy: Aslul ibadati ala thalathati arkan: al-ayn wal-qalb wal-lisan. Fal-ayn bil-ibrati wal-qalb bil-fikrati wal-lisan bis-sidqi wat-tasbih wadh-dhikr. Abul Hasan Zanjoniy dedilar: Ibodatning asli 3 arkonda: ko'z, qalb, til. Ko'z bilan ibrat oladi, ya'ni har ko'rgan narsadan, masalan, quloqqa qaraganda aynan tovush qabul qiluvchi mikrofon joylashgan teshik ustiga qo'yilishi maqsadga e'tibor qiladi. Endi qalbdagi fikr qilish, ya'ni oyoq yurish uchun edi. O'ziga xos o'ringa yaxshilab tekis yura oladigan qilib qo'yildi. Xato yo'q. Qo'lniki tutish, ko'tarish uchun edi. Aynan joyi aniqlanib, so'ng o'z joyiga qo'yildi. Bunda ham xato yo'q. Ko'zniki ko'rish edi. Eng yuqoriga, aynan munosib bir o'ringa o'rnatildi. Quloqniki havo tebranishidan hosil bo'ladigan ovozni eshitish edi. O'sha tovush to'lqinini teshik ichidagi nafis pardaga urilishida ana shunday yordamchi supra kerak edi. Aynan keragi qadar joylandi. Qalb bundan fikr yuritib, har bir a'zoning maqsad bilan bexato joylanganidan maqsad qiluvchisiz bo'lmasligini sezishi kerak. Ana shu ibodatdir. So'ng izlab uni topish kerak. Yaratuvchi ochiq sezilib turgani uchun ham yer yuzi xalqining 95% xudo deydi. Ammo uni topishda sustkashlik qilib, haqiqiysini tanlay olmaydilar. Turli botil dinlar shundan vujudga kelgan. Tilniki esa tasdiq va tasbihlar aytish, zikrlar qilishdir. Alloh taolo Idris alayhisalom haqlarida: Bismillahirrohmanirrohim. Biz uni yuksak maqomga ko'tardik. Maryam surasi 57-oyat. Deya marhamat qilishining sababi ham mana shu. Olimlar ushbu oyatning tafsirida shunday deyishadi: Idris alayhisalom tikuvchi bo'lganlar. Har ignani sanchganlarida Subhanalloh, walhamdulillah, va la ilaha illalloh wallohu akbar der edilar. Alloh u kishiga vahiy qildi: Ey Idris, ulug'ligim va izzatimga qasamki, seni yuksak maqomga ko'taraman. Idris alayhisalom kamtarlik bilan: Ey Rabbim, men gunohkor banda bo'lsam dedi. Alloh taolo: Sening amaling dunyo ahli amali bilan ko'tariladi. Tasbih tahlil bilan ulardan ustunsan dedi. Ibn Rajab rahmatullohi alayhi o'z kitoblarida yozadilar: Xolid ibn Ma'don bir kunda 100,000 tasbih aytardi. Banda doim tasbih tahlil bilanmi? Bu Allohning tavfiqidir. Ba'zilar doim g'uldirab tasbih aytib yuradilar. Munofiqlar bunday odamni jinni deyishadi. Bir hadisda Rasululloh akram sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: Allohni zikr qilaver, hatto odamlar seni jinni, majnun deguncha, dedilar. Imom Ahmad rivoyati. Solihlardan biri tasbih aytib yurardi. Bir yosh yigitcha: Ey jinni, dedi. Solih aytadi: Kasal deyishar meni senga tashnaligimdan. O'sha xastalik menda hali ham bordir, deyman. Shuning uchun solihlar doimo g'uldirab zikr qilib yuradilar. Navaviy aytadilar: Kim insonlar noto'g'ri tushunishidan qo'rqsa, ko'p ajrdan quruq qoladilar. Birodarlar, mu'minning qimmatli daqiqalari pul bilan o'lchanmaydi. Ahli ilmlar vaqtni asrash borasida namuna bo'lganlar. Kurs ibn Mubaraka do'stlari: Gaplashib o'tiramiz deyishsa, quyoshni to'xtatib tura olasizlarmi, derdilar. Hasan Basri aytadilar: Tong har kuni shunday deydi: Ey odam farzandi, mening qadrimga yet. Allohga qasamki, qiyomatgacha qaytib kelmayman. Unutmaylikki, dunyo ne'matlari o'tkinchi, yakka va yolg'iz Allohga ibodatgina abadiy qoladi. Shuning uchun solihlar qadimda ham, hozirda ham to'at ibodatga chorlaydilar. Sulaymon alayhisalom deydilar: Insonlar o'rgangan narsalarni ham, o'rganmagan narsalarni ham o'rgandim. Hech biri Allohga taqvodor bo'lishdek martabaga yetmas ekan. Avn ibn Abdulloh vidolashayotib shunday degan edilar: Sizlarga nasihatim, Allohga taqvodor bo'ling. Zero taqvodor banda hech qachon o'z holiga tashlab qo'yilmaydi. Bu so'z zamirida bu dunyo va oxiratda himoya borligiga ishora bor. Bu Qur'on va hadisni yaxshi bilgan kishidan chiqdi.
dunyo yaltir yulturlari bizni taqvosiz bo'lishga jalb qilishi aniq. Ulardan parhez qilish taqvoning aslidir. Alloh o'z kalomida menga yaqinrog'ingiz, taqvodorrog'ingiz deydi. Demak, Allohga sevimli banda bo'lishni istagan, uning haqqini ado etib, taqvoning paydam bo'lish kerak. Shunda o'qigan duolari ijobat bo'ladi. Shunda zolimlar qo'liga xorlab tashlab qo'yilmaydi.